Aga o'ziga key aytdim, Gulyapaga uylantiraylik deb. Uylanaman deb reanimatsiyaga tushib qoldi mana. Odamlar jahonni asalni yaxshi ko'radi deyshadi-ku. Asalni olib kelinglar, balki o'ziga kelar. Jahon aka, turing endi. Ta'sir qilmadi. Jahon sariq rangni yaxshi ko'radi. Toshkentdagi sariq sochli eng chiroyli qizni olib kelish kerak. O'shanda o'ziga keladi. Jahongir, quyoncham, turing. Haqiqiy muhabbat birinchi muhabbat bo'ladi-yu, maktabdagi muhabbatim chaqiringlar. Hayr maktabim. Jahongir aka, turing. Menga bulochka olib bering. Qo'lini qimirlatdi. Ya ko'zini ochyapti, bu xabar dunyoni qutqaradi deganlar rost ekan. Gapirmoqchi. Tupoy. Ani sarim sochli qizni chaqir.